Mana shuncha energetikni birdaniga yetish mumkinmi? Shu haqda kelgan savolga javob beramiz. Zebin sopa, ahvolim yaxshi emas. O'lib qolaman degan xayol meni tark etmaydi. Yuragim birdaniga urib ketadi. Yuragim urib ketganda jonim ichimdan chiqib ketayotgandek his qilaman. Birdaniga ter quyilib keladi. Birdaniga nafas ololmay qolib, yuragimni mana shu yuragim qanidan chiqib ketgandek bo'lyapti, Zebin sopa. Boshim ham yuragimni urganini sezib turadi. Yuragimni urganini xuddi birov eshitayotgandek bo'ladi. Bu narsa menda birdaniga katta miqdordagi to'g'risini aytganimda 6tami, 10tami flash energetik ichimlikni ichgandan keyin sodir bo'ldi. Shu paytda yuragim shunaqa urib ketdiki, o'zimni o'lib qoladigandek sezdim. Qon bosimim ko'tarilib ketgan ekan. O'zimni rangim oqarib ketganligi bo'ldi, o'ldim, o'lim shu deb o'yladim, yotib oldim. Baqirib dodlab, og'zim boricha baqirgim keldi, deb aytib beradi ushbu bemor. Birdaniga katta miqdordagi 6ta 7ta energetik ichimlikni ichgandan keyingi panik atakalar, vahima xuruji, kardionevrozlar juda ham ko'paydi. Shu bir oy ichida birdan 2-3 ta murojaat bo'ldi. Shu 5-6 ta energetik ichimlikni birdaniga ichgandan keyin qo'rquv, vahima, nevrozga uchraganlar murojaat qilishdi. Va shuning uchun ham bugungi videoni olishga jazm qildik. Ya'ni bugungi videoda o'sha energetik ichimliklari nima uchun kardionevroz holatini, nima uchun panik atakalarni, nima uchun yuragini bunaqa taxikardiya bo'lib ketishini paydo qildi degan savollarga javob beramiz. Mana energetik ichimlik. Energetik ichimligini mana bunda olamizda ko'ramiz. Qani ichida nimalar bor? Mana energetik ichimligini ichida 100 ml'da 30 mg'dan 50 mg'gacha kofein moddasi bo'ladi. Kofein moddasi insonni tonusga keltiradi va organizmda katta miqdorda adrenalin paydo bo'ladi. Adrenalin yuragni urdiradi. Tonusga kiygizadi, reaksiyalar tezlashadi. Bilsalaring uzoq yo'lga yurgan shoferlar ham energetik ichishadi. Sababi o'sha reaksiyani bir sog'lom ushlab turadi. Odam bo'shashmaydi, o'ziga kelib oladi, bir xuddi dam olgandek, charchoq chiqqandek, tanasi yana kuch topgandek, miyasi yana bir yaxshi tonus rejimiga kelgandek. Ya'ni 2 soat, 3 soat mashina hayda olaman, 2 soat, 3 soat o'sha mashina haydashga kuchim yoki imkonim yoki shijoatim yoki o'sha uzoq yo'lga ketishda yo'lga qarash kerak, nazorat qilish kerak, hammasiga kuchim yetadi degan bir holat paydo bo'ladi. Endi energetik ichimlik ichgandan keyin bu 30-40 gram 30-40 mg 30-40 mg 100 ml'de bo'lsa, agar 5-6 tasini ichganda bu adrenalin miqdori shunaqa ham ko'p bo'ladiki, o'sha kofeindan keyin adrenalin organizmga juda katta miqdorda keladi. Va siz aytgan holatlar, yuragini urib ketishi, nafasini tezlashishi, giperventilyatsiya, ya'ni birdan deb nafas olib qoladi, davleniya ko'tarilib ketadi, qon bosimi ko'tarilib ketadi. Mana shundan keyin inson o'lib qolaman. Hozir men jonim uzilib ketadi, g'alati bo'lib ketyapman, juda yomon bo'lib ketyapman degan holat paydo bo'ladi. Agar sizdagi
korku, mana şu energetik içimligini birdaniga katta dozada içkenden keyingi holatdan paydo bo'lgan bo'lsa bizga murojaat qiling. 90lik 39 22 89 va bizning elektron platformalarimiz. YouTube kanali, Facebook, Instagram, Telegram hamda doktorzemirzo.uz sahifasiga xat yo'llang. Bizning Toshkentdagi mana shu psixomet klinikamiz ambulator qabul qilamiz. Ambulator qabulga yozling va miyasidagi mana shu kardioneuroz, qo'rquv, yurak izi birdaniga to'satdan urib ketishlarini yo'qolishi uchun psixoterapiya metodlarini sizlarga taklif qilamiz va kerak bo'lsa men psixiatr Zeminsa Ahmedovaman, dori tavsiyalari bilan ham ishlaymiz. Murojaat qiling.